Turing. Assalomu alaykum. Xotinim bilan chiqisha olmayapman. Urushganimiz urushgan. Shu ayol kishini tilini topa olmayapman, doktor. Ayol kishini tilini topish oson. Qarang, ertalab turing. Xotiningizga mundoq qarab pul bering. Обед da uyga ovqatlangani kelganingizda xotiningizga mundoq qarab yana pul bering. Kechki payt ishdan uyga kelganingizda xotiningizni erkalab, unga yana pul bering. Kechqurun uxlashdan oldin обязательно xotiningizga pul bering. Hammasi yaxshi bo'ladi. A mehr, oqibat, e'tiborchi? Shuni o'zi ayol kishiga mehr oqibat hisoblanadi. Agar menga ishonmasangiz, hozir sinab ko'ring. Alo. Ha, nima deysiz? Yaptingizdan olsin er bo'lgan sizni, turqi sovuq, xunuk, shunaqa ham xunuk er berganmi Xudo menga? Onasi, kartingga 200 ming tashlab yubordim. Voy, adajonisi, uyga qachon kelasiz? O'xshadi, doktor. Men bilmasam gapirmayman.